Assalomu alaykum aziz do'stlar, azizlar, mazkur videorolikda mashg'ulotlardan oldin, ya'ni treningovkadan oldin qaysi ishlarni umuman bajarish kerak emasligi to'g'risida gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Birinchi navbatda siz hech qachon treningovkadan oldin to'yib ovqatlanmang. Sabablariga to'xtalib o'tamiz. Demak, inson qachonki to'yib ovqatlanganida bu ovqatni hazm qilish uchun juda katta energiya sarflanadi. Shu bois siz mashg'ulotlaringizni samaradorligi yaxshi bo'lishi uchun siz hech qachon ko'p ovqatlanmang. Sababi siz mashg'ulotlarni bajarayotgan vaqtingizda organizmingiz ana shu og'irliklarni, ya'ni gantel shtangalarni ko'tarishga emas, balki ana shu ovqat hazm qilishga bor energiyani sarflaydi va siz bunda kerakli natijalarga erisha olmaysiz. Ikkinchi sababi ko'p ovqatlanmaslikni. Ikkinchi sababi bu siz ovqatlanganingizda qorinni, ya'ni oshqozoningiz to'la bo'lishi va sizda bunda charchoq, ya'ni holsizlik, uyquga tortishlik kuzatiladi. Shu sababdan umuman to'yib ovqatlanmaslik kerakligini aytib o'tishimiz kerak. Ikkinchisi, bu hech qachon, ya'ni mashg'ulotlardan oldin mashg'ulotga siz och qorin bilan, juda och qorin bilan kelib bo'lmaydi. Demak, bu o'z navbatida savol tug'iladi. Ovqatlanib ham bo'lmas ekan, och qoringa ham kelib bo'lmas ekan. Bunda optimal variantni, demak, olimlar ko'rib chiqishgan, o'rganib chiqishgan. Bunda 1,5 soat va 3 soat. Demak, nima sababdan aynan 1,5 soat, 3 soat? Chunki barcha insonlarni hazm qilish jarayoni turlicha bo'lib, siz bu o'zingiz uchun kerakli optimal yaxshi variantni mashg'ulotlar davomida sinab ko'rgan holda o'zingiz uchun optimal bir vaqtni bajarib olasiz. Demak, biz ikkitasini ko'rib chiqdik. Bu to'yib ovqatlanmaslik, och qoringa ham treningovkaga kelmaslikni ko'rib chiqdik. Ikkinchisi, bu hech qachon mashg'ulotdan oldin siz ko'p yugurmang. Nima sababdan? Chunki organizmda agar siz treningovkadan oldin, ya'ni 5 daqiqa yugursangiz, buni hech qanday zarar joyi yo'q. Siz bunda o'zingizni qizdirib, razminga qilib olasiz. Bu juda yaxshi. Aksincha, bu treningovkani, ya'ni mashg'ulotlarni juda samarali bo'lishiga sabab bo'ladi. Agarda siz 5 daqiqadan oshirib 15-20 yarim soat davomida yugursangiz, bunda sizning organizmingizdagi glikogen moddasi sarflana boshlaydi va mashg'ulotlarda umuman olganda glikogen moddasi bu sizni og'ir mashqlarni bajarayotganingizda katta energiya beradigan modda hisoblanadi. Agar siz ko'p yugursangiz, 5 daqiqadan ko'p yugursangiz, ana shu glikogen moddasini siz yoqib ishlatib bo'lasiz va treningovka, ya'ni mashg'ulotlar davomida siz o'zingizni juda charchoq va og'ir vaznlarni ko'tara olmaysiz. Shu sababdan treningovkadan oldin kardio, ya'ni ko'p yugurishni tavsiya qilinmaydi. Demak, yana keyingi maslahatimiz, bu hech qachon treningovkadan oldin, ya'ni treningovkani boshlashingizdan oldin juda ko'p pressga ishlamaslikni tavsiya qilinadi. Umuman pressni oxiriga olib qo'yishni, demak, ko'p olimlar maslahat beradi. Nima sababdan? Chunki agarda siz treningovkani boshlaganingizda, ya'ni press mashqlaridan boshlaganingizda presslar shu qadar charchab bo'ladiki, siz uni pump darajasigacha olib chiqasiz va keyin boshqa mashqlarni bajarganingizda, misol uchun siz jim lyoja deymiz, ya'ni yotgan holda ko'krakdan tosh ko'tarayotgan vaqtingizda bu organizm, ya'ni tanangizni muvozanatda ushlash uchun bu press muskullari ishtirok etadi. Oddiygina boshqa mashqlarni, ya'ni yelkaga ishlayotganingizda ham mana shu muvozanatni ushlab turish uchun press muskullari ishtirok etadi. Oddiygina oyoq, ya'ni stanovoy tyaga deymiz, oyoqqa ishlashda stanovoy tyagani ham bajarayotgan, ana shu mashqni bajarayotganingizda ham press muskullari bunda ishtirok etadi. Agar siz oldindan press mashqlarini bajarsangiz, bu mashqlarni yaxshi bajara olmaysiz va qandaydir muammolarga uchrashingiz mumkin. Shu sababdan hech qachon mashg'ulotlarda birinchi bo'lib pressga ishlamang. Ya'ni yana bir maslahatni aytib o'tamiz. Bu mashg'ulotlardan oldin ko'p uxlamaslik. Ya'ni agar siz mashg'ulotga kelishdan oldin, ya'ni 1 soat, yarim soatdan ko'p uxlasangiz, bunda siz o'zingizni juda charchoq holda his qilasiz. Sababi inson 1 soatdan ko'p uxlaganida barcha organizm, ichki organlar, miyalar, muskullar ham uyqu holatiga tushadi va o'zlari juda lanch holda bo'ladi. Shu sababdan hech qachon treningovkadan oldin ko'p uxlamang. Agarda siz juda charchagan bo'lsangiz, telefoningizni budilnikka qo'ygan holda 20-30 daqiqa uxlashingiz mumkin. Bunda organizm hali chuqur uyqu darajasiga ketmagan bo'ladi. Siz o'zingizni, ya'ni miya, ya'ni muskullar ozgina dam olib oladi va yana shu 20-30 daqiqadan keyin bemalol turib mashg'ulotlarni davom ettirishingiz mumkin. Azizlar, agar sizga maslahatlar yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agarda like'lar ko'p bo'lsa va iltimoslar bo'lsa, ana endi mashg'ulotlardan keyin qanday ishlarni bajarmaslik haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Azizlar, sport bilan shug'ullaning, bizning kanalda qoling. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.